Fesol Yana boşa onda yenge video Negadır kim durur kafiyat yok Anak bulaman kafiyatin buladı sor Videonu tohtatma sen nohur geçe kur Salut, salut, salut dostlar. Fezot kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh aka, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda sizlarda bo'lsa yaqinda bundan adashmasam 2 kun oldin xayriya stream o'tkazgan edik do'stlar. Bugungi videoda o'sha xayriya streamimizdan tushgan mablag'ni Faxrli inson xayriya fondiga xayriya qilamiz do'stlar. Bu fond qanaqa fond ekanligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman. Bu oqqon kasalligi bilan kasallangan kichkina bolachalarga asosan yordam beruvchi fond hisoblanadi do'stlar. Biz bilan Javohir Uzider ukam hozir birgalikda videoni kuzatyapti. Javohir bitta salom bering bolalarga onani bitaydi. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun og'a aytganidek, o'sha xayriyadan yig'ilgan pullarni xayrli inson, faxrli inson xayriya fondiga o'tkazamiz. Ha, xudo xolisa. Keyin qaraylar akalar. Bu video nima uchun chiqyapti? Men xayriya qilaman deb pul yig'dim odamlardan, tushunyapsizmi? O'sha pulni haqiqatdan ham o'z joyiga ketganini isbotlash tariqasida chiqarilyapti. Hisob kitob videosi bu akalar. Men o'zimga galochka yig'ish uchun yo boshqa narsa yo o'zimni qaranglar men zo'rman deb ko'rsatish uchun emas. Shu yerlardan chiqmasa akalar. Ashnaqa. Endi qaranglar. O'sha kungi streamdan donation alert, ya'ni rubl tariqasida tushgan donatlar mana shu ekraningizda bo'ladi. Albatta ko'rib o'zingizlar bemalol ishonch hosil qilishingiz mumkin. Uzcard kartamga som tariqasida tushgan donatlar ham mashin ekraningizda bo'ladi. Uni ham ko'rib, tushunib o'zingizlar bemalol ishonch hosil qilishingiz mumkin. Hozirda mana hisobimizda 1,387,407 so'm pul bor akalar. Mana shu summani xudo xolisa hozir o'sha xayriya fondiga xayriya qilamiz. Birinchi navbatda oplata bo'limiga o'tamiz PayMe'da va bu yerga faxrli inson so'zini yozamiz va bu yerda chiqib keladi mana. Bu yerga xayriya qilmoqchi bo'lgan summamiz yoziladi. 1,387,407 so'm. Mana. Polni kapekalarigacha qalar. Oplati. Всё. Bol. Mana qalar xayriyani qildik. Endi akalar xayriya streamimizda qatnashgan barcha-barchalarga kattadan katta rahmat deb qolaman. Akalar hammalarga joningizlar sog' bo'lsin, ilohim kam bo'lmanglar. Bergan biringlar masalan xayriya qilgan bitta so'minglar sizlarga 10, 100 bo'lib qaytarsin ilohim. Hammalarga rahmat, kam bo'lmanglar. Javohir siz ham bir aqlli, chiroyli gaplardan aytib qo'ying, kujonim. Endi og'a siz aqlli gaplar, chiroyli gaplar gapirganingizda biz orqasidan gapirsak bizniki uncha o'xshamay qolishi mumkin. O'shuning uchun hammaga rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi xayriyalarda bundan ham ko'proq xayriyalar qilish nasib qilsin hammamizga. Ha, akala. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Yo fezo hamma kontent faqat chechib, bu kanalni ko'rishadi, hatto chet yo'q. Chemin fotokumi 100